УзЛиДеП партияси ташабуси билан аҳолидан тушган мурожатлар ва аризаларга кўра, ҳозирги нарх наволарни ошганини ҳисобга олиб, ҳамма бозорлар деҳқон бозорларини таҳлил қилиниб, ҳамма мурожатлардан келиб қайта ҳисоб-китоб қилиниб, газ, свет, сув, коммунал тўловлар ва озиқ-овқатларни, гўшт, йоғ ва бошқа озиқ-овқат маҳсулотларининг нархидан келиб чиқиб, ҳозирги кунда eng kam oylik ish haqqi har bir kishi 12 million so'mdan kam bo'lmasligi kerak degan fikrda. Oylik ish haqlarini oshirish zarur. Hurmat bilan Qibray tumani xalq deputati Olim Sulaymonov deb yozadi deputat. Makkadagi Al-Haram masjidi namoz uchun ochildi. Saudi Arabiston hukumati 7 oy ichida birinchi marta Makkadagi Al-Haram masjidida namoz o'qilishiga ruxsat berdi. U mart oyida koronavirus pandemiyasi tufayli yopilgan edi. Telekanallar ma'lumotlariga ko'ra, masjid mahalliy fuqarolar va mamlakatda yashayotgan chet elliklar uchun ochilgan. Makkadagi Al-Haram masjidi va Madinadagi Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambar masjidi masalalar bo'yicha bosh boshqarma kichik haj umra ziyoratini amalga oshirishning ikkinchi bosqichi boshlanganini ma'lum qildi. U 2 hafta davom etib o'tkazish qobiliyatini 75% taxminan 55 ming kishigacha oshirishni ko'zda tutadi. Avvalroq Saudi Arabistoni oktyabr oyidan boshlab mamlakatda yashovchi aholisi uchun umra ziyoratini amalga oshirishga ruxsat bergan edi. Eslatib o'tamiz, mart oyi o'rtalarida Saudi Arabistoni podshohligida jamoat namozlari vaqtincha to'xtatilgan va faqat 2 Makka hamda Madinadagi masjidda jamoat bo'lib namoz o'qishga ruxsat berilgan. Biroq keyinchalik koronavirus tarqalishi xavfi sabab Al-Haram va Nabaviy masjidda ham namoz o'qish to'xtatilgan. 23 mart kuni Saudi Arabistonida komendantlik soati joriy etilgan. 24 martda mamlakatda koronavirus bilan bog'liq birinchi o'lim holati qayd etilgan. Shuningdek, mamlakatda aholi hamda xorijlik ziyoratchilar uchun umra ziyoratini amalga oshirish tadbirlari ham noma'lum muddatga qoldirilgandi. Patent uchun imtihonlarni O'zbekistonda topshirish mumkin. Rossiya Federatsiyasi hududida qonuniy yashash va ishlash istagidagi chet el fuqarolari uchun 2015 yilda rus tili, Rossiya tarix va qonunchiligi bo'yicha majburiy imtihon joriy etilgan edi. Joriy yilda 5 yil avval berilgan sertifikatlarning amal qilish muddati tugaydi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari endilikda mamlakatdan chiqmasdan turib imtihon topshirish mumkin. Imtihonlarni o'tkazish bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi test markazlari butun respublika bo'ylab joylashgan. Daraxt bargidan 100 ming dollar foyda olgan tadbirkor. Lekin 7 uxlab tushga ham kirmagan narsa edi, lekin bunda o'ylab qaraganda bu xazon. Hamma odamlar uyida daraxt bor, bargi to'kilib, yoqib yuborishadi. Uni biz olib, quritib, eksport qilib, daromad topdik. Meva sabzavotlarini qayta ishlab, ziravor chiqardik. Yevropa davlatiga eksport qildik. Daromad yaxshi bo'ldi. Shunda bizga Yevropadagi hamkorlarimiz aytdi, bizga shu tutni barigini, olmani barigini qilib bersanglar deb taklif berishdi. Biz quritib, shu o'zimizning tushkamizni quritdik-da, qarasak daromad yaxshi ekan. Yevropadagi hamkorlarimiz ko'proq talab qilyapti. Shu O'zbekistonda nima mahsulot yetsa, shularni barigini quritib beringlar deb so'rashyapti. Hozirgi kunda 7 xil tutni barigi, shoptalning barigi, olmaniki, nokki barigi, otqiloq deydi, podorojnik. Uni barigini eksport qildik. 100 ming dollar bu faqat bargdan olgan daromadingizmi? 100 ming dollar bargi o'zidan oldik, reja qilib turibmiz, bir 300 ming, 400 ming dollarlik sabzavot mahsulotlarini eksport qilishga. Farg'onada niqob taqmaganlarning uyiga jarima qog'ozi kela boshladi. Joriy yilning 17 oktyabrdan respublikamizda birinchi bo'lib Farg'onada jamoat joylarida karantin qoidalariga amal qilmay niqobsiz harakatlangan fuqarolarni video fotofiksatsiya vositalari orqali aniqlash amaliyoti yo'lga qo'yildi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar qilishicha 17 oktyabr kuni niqobli tartibga amal qilmagan 156 nafar ana shunday shaxsning foto video suratlari olinib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan. Fotosurat olingan niqobsiz fuqarolarning shaxsi maxsus bazada aniqlanib, ichki ishlar organlari va davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi xodimlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Ushbu bayonnomani esa fuqaroning yashash xonadoniga pochta orqali yuboriladi.
Toshkentda go'sht narxiga cheklov qo'yilgani aytilmoqda. 18-oktyabrdan yirik supermarket tarmoqlari, do'konlar va ayrim bozorlarda yuqori narx tasnifiga kiruvchi go'sht yo'qolib qolgani, mavjud go'sht mahsulotlarining narxi esa 60 ming so'mdan oshmayotgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda mushtariylar ham ma'lum qilgan, ijtimoiy tarmoqlarda ham xabarlar qoldirilgan. Ismini oshkor etishni istamagan sotuvchining nashrga ma'lum qilishicha, go'sht narxiga 60 ming so'mlik cheklov qo'yilgan, shu bois u yog' va suyak qo'shib berishga majbur bo'lyapti. O'tgan hafta xuddi shu go'sht 70 ming so'm bo'lgan. Sotuvchining fikricha, narxni nazorat qilish befoyda. Vaziyat yanada yomonlashadi. Bundan avval ham shu kabi o'xshamagan urinishlar ko'p bo'lgan. Eslatib o'tamiz, prezident Shavkat Mirziyoyev 16-oktyabr kuni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi o'tkazgan. Unda go'sht, tuxum, o'simlik yog'i va shakar narxining keskin o'sishi aholining noroziligiga sabab bo'layotgani ta'kidlangan edi. Shavkat Mirziyoyev jurnalist Bobomurod Abdullayevga uy sovg'a qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev jurnalist Bobomurod Abdullayevga Toshkent shahridagi yangi turar joy majmualarining biridan barcha jihozlari va maishiy texnikalari bilan 3 xonali uy sovg'a qildi. Bu haqda jurnalist 18-oktyabr kuni Facebookdagi sahifasida xabar qildi. Shu yil 8-sentyabr kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev menga Toshkentdagi Green Park turar joy majmuasidan yangi 3 xonali kvartirani ichidagi barcha jihoz va maishiy texnikasi bilan birga hadya qildilar. Bu uyga 5-oktyabr kuni ko'chib o'tdik. Bugun Xorazmdan onam keldilar va prezident hadya qilgan yangi uyni o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Alhamdulillah. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga katta rahmat. Alloh u kishidan rozi bo'lsin, deydi Bobomurod Abdullayev. Bobomurod Abdullayev shu yilning 8-sentyabr kuni O'zbekiston rasmiylarining so'roviga binoan Bishkekda hibsga olingan edi. Jurnalist unga qo'yilgan ayblovlarni rad etgan. Keyinroq jurnalistning onasi prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat qilib, o'g'lini ozod qilishini so'ragan. 22 avgust kuni Bobomurod Abdullayev munosib xulq-atvorda bo'lish to'g'risidagi tilxat bilan ozod qilingan. Eslatib o'tamiz, Bobomurod Abdullayev 2018-yilda ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblangan va sud hukmi bilan ozod etilib, axloq tuzatish ishlari tayinlangan. Erdo'g'on Armanistonga qaysi davlatlar qurol yetkazib berayotganini ochiq aytdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Rossiya, AQSh va Fransiya Armanistonga qurol yetkazib berayotganini e'lon qildi. Armaniston sulhni yana buzdi. Rossiya, AQSh va Fransiyadan iborat Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkiloti Minsk guruhi Armanistonni qurol-yarog' bilan har tomonlama qo'llab-quvvatlamoqda. Ular Armanistonga tarafkashlik qilmoqda, dedi Erdo'g'on Shirnak viloyatida so'zga chiqqanida. Translyatsiya Turkiya yetakchisining Twitter'da olib borildi. Tog'li Qorabog'dagi nizo 1988-yilning fevral oyida Tog'li Qorabog' muxtor viloyati Ozarbayjon SSR tarkibidan chiqishini e'lon qilganidan so'ng yuzaga kelgan. Nizo qurolli to'qnashuvga sabab bo'lgan. Nizoni tinch yo'l bilan hal etish bo'yicha muzokaralar Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Minsk guruhi doirasida 1992-yildan beri o'tkazib kelinadi. Ozarbayjon o'z hududiy yaxlitligini saqlab qolishga da'vo qilmoqda. Armaniston tan olinmagan respublika manfaatlarini himoya qilyapti.